assalomu alaykum bugungi videoda man sizlarga investitsiya orqali daromad qilishni ko'rsatib beraman va bitta tanish akamiz investitsiya orqali bir haftada o'zlari tikkan investitsiyasini 75 besh foizga ko'tardi man sizlarga isboti bilan ko'rsatib beraman Xo'p, investitsiyani bu ham bitta biznes qilsak ham bo'ladi buni ham pul topsalaring ham bo'ladi kasbga aylantirib olsalaring ham bo'ladi sababi yaxshigina daromad qoladi hop binans ko'pchilik eshitgan ikki ming yigirma birinchi yilda trendda bo'ldi o'zbekistonda ham hop treyderlik tarqab ketdi lekin hozir aytib turgan akamiz umuman o'zi treyder emas lekin treyder bo'lmasa ham shu biynens orqali binens birjasi orqali foyda oldi hozir man sizlarga isboti bilan ko'rsatib beraman qanaqa qilib pul ishlashni ham ko'rsatib beraman buning uchun biynens programmasi kerak bo'ladi bizga birinchi o'rinda bu biynansga kirganimizda mana shunaqa holat bo'ladi buyerda narsalari narsa emas kripto emasvalyutalari ko'p eshitgan bo'lsalaring -ke, kerak bilmaganlarga tushganda olib oshganda sotamiz endi treyder bo'lsalaring yaxshi lekin treyder bo'lmasdan turib ham yetmish besh sakson foiz o'zini investitsiya qo'ygan pulini profit qilib ko'targan ok akamiz bor man ko'rsataman ok akani ham qanaqa profitini qanaqa qilib shu oshirganini ho'p buyerda hozir bitkoin narxi qirq to'rt ming dollar bo'ldi endi hozir oshyapti hozir mana sizlarga ko'rsatib beraman oldi sottisini ko'rsatmayman gapirib beraman qanaqa qilib foyda olsa bo'ladi shularni gapirib beraman beramanbaynensga kirganlaringda mana shunaqa okкнa chiqadi o'zi bu yerda shu kriptovalyutalar ink rinik degan joyni bossalaring hamma kriptovalyutalar ko'rsalaring bo'ladi spotva o'tib bitta ko'rib turasizlar, hamma kriptovalyutalar bor mana shularni tushganda olib oshganda sotib foyda qilasizlar misol uchun bir dollarlik kriptovalyutani olasizlar 100 dollarga 100 ta olib keyin uni oshganda sotasizlar misol uchun ikki dollar bo'lganda sotsalaring shu 100 dollarlaring 200 dollar bo'ladi hozir man sizlarga akani qanaqa qilib foyda qilganini ko'rsatib beraman bu akamiz videoni man video darsklar qo'yganman youtubega ko'rib manga yozdi man binansni o'rganmoqchiman deb keyin man u akaga binansdan ro'yxatdan o'tishni qanaqa qilib pul kiritish hammasini o'rgatdim hammasini o'rgatdim mana husniddin ali ochilovich degan bitta akamiz yozishdilar manga hozir man ko'rsatib beraman buyerda gaplashdik gaplashdik 1 fevral kuni o'rgatib bo'ldim akamizi akamizni shotiga pul tushdi Xo'p, mana ko'rsataman hozir e'tibor qilinglar 1 fevral kuni akamizni shotiga shu hamyoniga pul tushgan Binance hamyoniga albatta 1 fevral e'tibor ko'rinib turibdi hozir bu yerda shiba inu degan narsani shiba valyutasini sotib olgan e'tibor qilinglar buyda o'ttiz to'qqizlik o'ttiz to'qqiz dollarlik sotib olgan hozir mana bu yerda ko'rsatib turibdi birinchi fevral kuni sotib olishdi bu akamiz hech qanaqa treyder emas men ham treyder emasman man akamizga shu o'rgatdim yo'l yo'rig'ini hammasini qanaqa qilib pul solish qanaqa qilib chiqarish hammasi ro'yxatdan o'tish o'rgatib qo'ydim qiziqishi kuchli ekan okianı... akani shu misol uchun sizlarga ham maslahat beraman bu video rolikni chiqarishdan maqsad sizlar ham foyda olinglar bu yerda pul ishlasalaring bo'ladi demoqchiman shu buyerda hozir ko'rib turibsizlar почти qirq dollarlik anaqa shiba krivaluta sotib olgan keyin birinchi fevral kuni bu yerda gaplashdik gaplashdik bir haftani ichida aka okay, yozyapti mana o'qishlaring mumkin o'ttiz to'qqiz dollarga ko'rsatdim sotib olganini qanchaga o'ttiz to'qqiz dollarga sotib olgan kriptovalyutasi buyerda oltmish uch dollar bo'lgan почти yetmish besh foiz profit bergan endi akamiz to'rt yuz dollarlik e, adashib ketdim uz'r to'rt yuz ming so'mlik shiba rivalyutasini sotib olgan endi sizlarda ortiqcha pullaring ko'p bo'lsa misol uchun uch yuz to'rt yuz dollar pullaring bo'lib turib ming dollar endi o'zlaring hammani kelib chiqishidan qaraymiz endi ba'zilarida shu to'rt yuz to'rt yuz ming so'm bilan katta pul ba'zilarga hech qancha pul emas man yuz dollarni olib aytaman agar yuz dollar kiritsalaring investitsiya qilsalaring mana shu baynens birjasiga mana ko'rib turibsizlar yaxshi profit beryapti akamizga ham yaxshi profit berdi bemalol foyda olsalaring bo'ladi bir haftada mana akamiz bir haftada pulini ellik foizdan yuqoriroqqa ko'tarib olishdi sizlar ham shunaqa pullaringni bir haftada ko'tarsalaring ham bo'ladi endi batta biz minus qilamizmi desalaring minus bo'ladi lekin buyerda minusni qoplasa ham bo'ladi chunki kriptovalyuta tushdimi yana ko'tarilidi sal kutasizlar agar shu sizlar sotib olganlaringdan keyin kriptovalyuta tushib ketsa jiha kutasizlar yana ko'tarib yana plyusga kirasizlar agar ortiqcha pullaring bo'lsa mana shu baynans birjasida ishlashlaringni maslahat beraman yaxshigina pul ishlasalaring bo'ladi ma isboti bilan ko'rsatib berdim mana okamiz ham emas lekin yaxshigina pul ishladi kimda kim baynes birjasidan ro'yxatdan o'tishni bilmasa yoki o'taolmay turgan bo'lsa manga yozishlari mumkin man noldan o'rgataman akamizga ham noldan o'rgatganman bemalol yozishlari mumkin hamma video darsliklarni o'rgatamiz shu pul solish pul chiqarish hammasini man telegram sсilkamni video tagida qoldiraman bemalol murojaat qilishlaring mumkin e'tibor uchun rahmat sizlarga ham omad